Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Yana sizlar bilan Rustam Qosimov. Akalar, bugungi videomizda talablarga binoan Farg'onani kirgilikdan videoda olib o'tyapmiz. Ushbu joyimizda avtocharkalarning har xillaridan bor ekan. Ya'ni ayiqchalar deysizlarmi, standart deysizlarmi, bilgiyski avtocharkalardan bor ekan, har xilidan bor. Mana shu avtocharkalar qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi telefon nomerlarimizga aloqa chiqsalari, kichigidan deysizlarmi, kattasidan, kichigidan har xilidan topasizlar. Ushbu videomizda sizlarga birma-bir mana shu avtocharkalarni tayyorgarlik, qanday qilib tayyorgarlik qilish. Bundan tashqari bu ushbu avtocharkalarimiz haligi chempion avtocharkalardan ekanda musobaqalarda yutgan haqiqiy chempion Farg'onani Toshkentda mana shu avtocharkalar itlar bo'yicha chempionat bo'lganda yutgan avtocharkalarimiz ekan. Shularni ham bir qator qanday boqilishini ko'rsatib, tayyorgarlik qilishini ko'rsatib o'tib ketaman. Qani bo'lmasam videomizni boshlaydik. Mana akalar videomizni boshlab o'tdik. Bu tomonda ayiqchalar deb nomlangan avtocharkalarimiz ekan. Ya'ni bu kattalaridan. Hozir videomiz davomida sekin to'g'riga qarab yurib boraveraman. Nari tomonda juda avtocharkalarimiz ko'p. Endi ko'pchilikka qiziq bo'ladigani bu kichkina kuchukchalaridan. Mana avtocharkalar kuchugidan qiziqishadi. Batta nechta avtocharkamiz bor? Kuchugidan? Batta 8tasi 2 oyligi bor. Bittasi 3 oyligi bor. Bittasi 3 oyligi. Hammasi sotiladi kuchuklar? Albatta hammasi sotiladi. Bular 2 oyliklari ayiqchalarning bolalari. 3 oyligi standartni bolasi. Standartni bolalari. Bular necha oylik ekan, opa? 2 oy. Bular 2 oyga to'ldi. 2 oyga to'libdi mana. Orada 3 oyligi ham bormi? Ha. O narigisi kattaroq ekan? Ha, o'sha 3 oylik erkak. 3 oylik erkak. Ha. Narxi necha pul deyapti, opa? 3 oyligini 250 deyapmiz. U tayyor уже, qoravillikka tushyapti sekin. 3 oyligini. Ma'lum ekan-da. Mana bir oyda natijani ko'ringlar. Bir oyda shunchalik bilinarli darajada o'zgarar ekan. Ya'ni quloqlari 3-chi oyga o'tganda tikka turishni boshlar ekan. Tashqi ko'rinishi ham, menimcha jullari ham boshqacha bo'lar ekan. Mana o'zgarishi boraverar ekan. Jullari sekin-sekin o'zgarishni boshlaydi. Bu hozir bolani juni bo'lyapti. 4 oyga to'lganda uje ayiqchalarni juniga bo'ladi. Ayiqchalarni juniga o'xshar. Mana bular 2 oylik. Darigini esa 3 oylik. Endi ayiqchalarni juni deganimizda mana bu ayiqchalar bo'lyapti. O'z ayiqchalar avtocharka nisbatan tashqi ko'rinishdan qolgan avtocharkalarga nisbatan jundorroq bo'lar ekan. Ham chiroyli bo'lar ekan. Hali sherga ham o'xshab ketar ekan. Yon tomonidan. Сидит. Даша, вот сюда подошел. Сядь. Сидит. Хорош. Хорош. Так, место. Быстро пошел на место. Як. Все. Лежать. Вот. Команда базарекканны сілерге көрсетіп отырмыз. Сядь. Даша. Дангер, сядь. Сядь. Дела. Хорошо, молодец. Давай, давай. Давай. Ава, ава, молодец. Все, место иди. Быстро. Быстро на место. Як, место. Як, бежать. Енді сілеге, асосисы, әлек. Qiziqtiradigan joy keldik, narx tomondan ko'pchilik qiziqtiradi. Narxlari qanaqa deyilyapti ekan, opa, bularda? Bularda 2 oyliklarda, bugun ikkinchi vaksinatsiya qilinadi, shu bilan uje vaksinalari qilinmaydi. Vaksinalar qilinmaydi. Vet pasporti, родословный картасы, sertifikatlari bilan erkaklar 200 dollar, qizlari 180 dollar. Qizlari 180 dollar. Demak, 20 dollar farq qilar ekan, erkagi bilan qizida. Sotilgandan keyin o'zlaringni ham doimiy ravishda kuzatuvda bo'lib tursa kerak, opa? Albatta, bular mendan konsultatsiya oladi. Bular men bilan o'zimni kanalim bor Telegramda. Specialni meni kuchuklarim. Kim olgan mandat? 5 yillik kuchuklarim ham bor. Polnisto'yshatda nazorat qilib turaman kuchukni.
o'sishini, ovqat yeyishini, qandaqa katta bo'lishini nazorat qilib turaman. Bu gapimiz bilan sizlarga nima demoqchimiz? Kuchuydi sotilgandan keyin bo'l, aga bilan ishimiz yo'q degan narsa bor. Doimiy ravishda sizlarni nazorat ostida qanaqa boqish kerak, qanaqa olib ketish kerak, shular haqida ham sizlarga ma'lumotlarni berib, o'zimiz nazorat ostida sizlarni bizdan olgan kuchuklarimizni kuzatib turamiz. Endi bularni boqilish qanaqa bo'ladi, opa? Bularga biz qorin pishirib beramiz. Qorinni qaynatib bo'lganimizdan keyin bularga biz guruch qo'shamiz, makaron qo'shamiz. O'shani yaxshi pishirib, mayda qorinni kesib, kasha qilib beramiz. Kasha qilib beriladi. Shovlada kasha qilib beriladi. Kuniga 3 mahal ovqat yeyishadi. Obязательно sahar bular yeydi, tvorog, ichiga bitta xom tuxum. Ham har bitta kichikka qila olmaymiz. Mana shu 8 ta kichikka kuniga 5 ta tuxum qilib beramiz. 5 ta tvorog ichiga. 2 kilo tvorog ketadi. Demak, opamizning ishimiz bo'yicha uydagi haligi atxod-matxodlar bilan boqilmaydi, chunki bu yerda hammasi toza ovcharkalar. Obязательно o'ziga mana opamiz aytganda tuxumlar beriladi. Bundan tashqari qorinlar beriladi. Kuchuklar yaxshi katta bo'lish uchun sizlarga zo'r qilib tayyorlab beriladi mana kuchuklarimiz. Endi nari tomonga asta-sekinlik bilan o'taylik. Tomonga o'tdik. Bular qanaqa turdagi avtarkalar? Bular standart. Bu erkagimiz ham sotiladi. 11 oylik standart. Nargi qizimiz. Qizimiz bu bo'rining rangidan zanarni seri deyiladi. Zanarni seri, ha? Nech bilan dedingiz narxini? Bu erkagimiz ham 250 dollar deyapmiz. 250 dollar. Necha oylik bu? 11 oylik. 11 oylik. Bu bemalol o'zi ota-onasini ko'radi. Nari tomonga o'tdingiz hozir. Bir kuchuklarni sizlarga ko'rsatib ketamiz. Albatta, doimiy ravishda avtarkalarimizni kuzatib bormoqchi bo'lsalaring, opisaniyaga Telegram kanalimizni qoldirib qo'yaman. Sirkasini. Shuni bossalaring, Telegram kanalimizga ham o'taveradi. Yangilik avtarkalar keladigan bo'lsa, doimiy ravishda kuzatib boraverasizlar. Bular qanaqa ekanmi? Bular ham ayiqkanlarning bolalari, ular 1 oylik. Ular hozircha sotilmaydi. Chunki bularda hali vaksinasi qilingan yo'q. Vaksinasi qilinmagan. Demak, sotiladigan bo'lsa, hamma vaksinalari tayyor qilib, chotka qilib beriladi. Obязательно. Bularda vaksinasiz olib bo'lmaydi, chunki qiynalib qoladi odam. Bularga noto'g'ri ovqat berib qo'ysa, kichkinaligida сразу kuchi o'ladi. Vaksinasiz qolsa, сразу chumaga uchraydi kuchi. O'shunga olayotganlaringda oldi. Hamma yo'qni bilib olinglar. Obязательно vaksinalari bo'lish kerak kuchilarda. Vaksinalari. Sizlar mana shu kuchuklarni olishlaring, bu bitta sizlar kuchukni o'zini olmaysizlar, bundan tashqari kuchuklar haqida boqilish ma'lumotlarini ham olgan hisoblanasizlar. Ya'ni opamiz doimiy ravishda sizlarga aloqaga chiqsalaring, kuchukni nazorat qilib, qanday boqilyapti, qanaqa ketyapti, qanaqa katta bo'lyapti shular haqida sizlarga ma'lumotlarni berib o'tadilar. Bu qanaqa avtarkamiz aka? Bu ayiqkanlar. Bu ham ayiqkanlar. Narigisi ham ayiqkanlar. Narigimiz ham kecha kuni bolaladi. Nechta bor? Nechta bolaladi? 6 ta. 6 ta. 6 ta. O'zi necha oylikdan sotishni boshlaysizlar? 45-50 kunligidan. 45-50 kundan sotish boshlanadi. Nari tomonda 3 oylik ota-onasi bilan. Ular o'sha 3 oylik erkagimiz ota-onasi. Bu ota-onasi ham sotiladimi? Yo'q, ota-onasi sotilmaydi. Ota-onasi. Bu qanaqa turdagi avtarka? Bular standart. Bular standart-da? Standart deyiladi. Demak, mana dilinni shes dedingiz, ayiqkanlar. Nimasi bilan farqlanadi? Standartda. Ayiqkanlar bilan standart. Standart standart qishda qiynaladi. Sovuqqa chidamsiz. Bularga issiq joy kerak. Ayiqkanlar bemalol qorda ham yurib ketaveradi, ishlaveradi, to'xtamaydi. Ishlaveradi. Endi standartni afzalligi nimaga ayiqkanlarga nisbatan? Afzalligi tomon.
Yaxshi tomoni nima? Yaxshi tomoni bular standartlar oz tuladi. Oz tuladi. Ayiq kallar yomon tuladi, ko'p tuladi. Ko'p tuladi. Chunki juni katta bo'ladi ayiq kallar. Mana bu tomonda avtsarkani qorasi ham bor ekan. Belgiyski, ha? Belgiyski. Erkakmi bu? Yo, bu qiz. Buni ham biz Toshkentdan olib keldik, 280 dollarga zo'rg'a oldik klubdan. Bitta tug'di bu, ikki dona tug'di, birinchi tug'ishi. Sirozi ketdi buni kichiklari. Sirozi ketdi. Nechta bilan ketdi opa? 200 dollardan 400 dollarga bitta qo'lga ketdi. Bitta qo'li 200 dollardan 400 dollargacha ketibdi. Bularichi opa, bular qanaqa? Bular qizimiz. Bularni vaqti kelib qoldi. Ko'payish vaqti ekan-da. O'shinga erkaklardan alohida ajratib qo'ydik. Ajratilgan ekan. Endi ba'zilar qiziqishlari bo'lishi mumkin. Ya'ni avtsarkani tayinlab bering, o'rgatib bering deydiganlar bo'lishi mumkin. Komandaga tayinlab berasizmi komandaga? Hozir vaqtim bo'lmayapti, chunki o'zimda 15 ta katta nemets, ishi kichiklar bilan vaqtim bo'lmay qolyapti. Uni bemalol YouTube'ga kirganda dressirovka nemetskiy avtsarka deb tersa, bemalol o'sha yerda videolari chiqadi. Videolar chiqadi. Qiyin joyi yo'q. Lekin albatta komanda o'rgatilgan kichiklarimiz qaysi ekan? İtlerimiz, kottası. Manu kızımız. Chelsea, parugay geldi. Parugay. Sidet. Chelsea, sidet. Ay, sidet. Che, sidet. Hazır gidelim. Akuratlı. Kanyedi. Sidet, sidet. Kaya lapı. Lapı. Mana qarang. Yong'oqdi. Shi. Lapay. Shi qarashim. Lapay be. Yong'oq yedimi? Yo, yong'oq yedi pishganda. Ha, pishganda, ha? Pishganda yedi. Bu tomondagi avtsarkamiz, ya'ni bu tomondagi kichkina kuchuklarni onasi ekan. Beatris. Bu otasi. Buni otasi, ha? Mana azizlar, sizlarga sotiladigan avtsarkalarimizni ko'rsatib o'tdik. Endi bularni birma-bir sizlarga yutuqlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bu tomonda mana shu yutgan yutuqlari. Bular qaysi-qaysiniki? Bu sertifikat Germaniya orqali 8 yilga ochganmiz. 8 yilga? Ha. Bu yutgan o'rinlarimiz, titullarimiz. Mana itlarim yutgan. Bu pasportlari, kichiklarni pasporti. Olinganda kichik shu bitta kichikka bitta pasport ochiladi. Imindaqa metrika ochiladi. Metrika? Bu metrika ertaga kichik musobaqada qatnasa, o'rinlarda olsa bunaqa sertifikatlar beriladi. Sertifikat beriladi. Endi avtsarkalarimiz qatta nechinchi o'rinda olgan ekan, opa? Manetta polnosti hammasi yozilgan. Международный интерчемпион. Международный гран чемпион бронза. Полностью хамы o'rinlari bor. O'rinlari bor. Endi asosiysi avtsarkalarga nimalar berilar ekan? Obshiy qilib bitta qilib aytgan. Ko'pchiligiga qiziq-ku? Asosiy biz qorinlarni. Qorin beramiz, deklarga qaynatib beramiz, guruchni qo'shamiz, o'shani kasha qilib beramiz. Kasha qilib beriladi. Yo, haftada 1-2 marta xom suvay berib turish kerak. Xom suvay berib turish kerak. Endi misol uchun sizdan oladigan odamga qanday maslahatlar berardingiz, boqqan opa? Avtsarkalarni. Birinchi o'rin uni so'kmasdan, yaxshi baqirmasdan, urmasdan yaxshi tarbiya qilish kerak. Chunki ha, yosh bolalarni orasida o'sgan it juda mehribonlik bo'ladi. Mehribonlik bo'ladi. Shu ayiq kallamiz ham begonaga yomon tashlanadi. Mana kichkina o'g'lim bor, 10 yosh. Bemalol kirib, bu komandani bajaradi. Komandani bajaradi. Beraveradi. Endi ko'pchiligiga qiziq, mana shu itlarda ya'ni burgaga qarshi emlanmalari qanday qilinar ekan, opa? Vitaminlar qanaqa beriladi? Burgaga qarshi biz har 2 oyda
yoki bar spreydan ishlatamiz yoki Musarex Ukrainaning firmasidan o'sha spreydan ishlatamiz. Bitta o'sha sep uyganingizni 2 oyga bemalol yetaveradi. 2 oyga yetaveradi. Har 3 oyda biz kichiklarga har 3 oyda medaga qarshi tabletka beramiz. Tabletka beramiz. Yoki Ajipras plus degan tabletkalari bor, 10 kg yuradi. Yoki Azinox plus degan tabletkalar bor. Kattalarimizni 6 oyda bir marta medasini to'ktiramiz, chunki uje bu it katta bo'lgandan keyin har xil narsani og'ziga solavermaydi. Uje biladi nima mumkin, nima mumkin emas. Akchi yalab ketaveradi. Yerlar deya. O'shanga 3 oyda bir marta o'sha medaga qarshi tabletkalarini berib turamiz. Tabletkalar qutirlaydi. Vitaminlarcha Vitaminlarda hozir mana shu 2 oylik rashkga uchramasligi uchun XL kalsiy ishlatamiz. Birinchi o'rin tvorog beramiz. Keyin aktivni kalsiy degan suspenziya bor, o'sha suspenziyadan beramiz. Keyin IV degan vitaminlari bor, o'sha IV'dan ham beramiz. IV'dan ham beriladi. Endi hozir misol uchun sanani aytadigan bo'lsa 2020 yilning iyul oyi ko'pchilik mana shu kuchuklarni olmoqchi bo'lsa, yo'llar bekmi? Solch Andijon, Namangan, Toshkent bo'ylab dastaga qilib yetkazib bera olasizlar mashinaga. Hozir danni moment bizda karantin bo'lgani uchun dastavka yo'q. Xudo xolasa mana shu karantinimiz tugagandan keyin bemalol dastavkani qilaveramiz. Karantin tugasa yetkazib bera olasizlar, Bu bilan demoqchimiz, pastdagi nomerlarimizga aloqa chiqsalar, endi Farg'onadan bo'lsalar, shu o'zimizni Farg'ona territoriyadan bo'lsalar, kelib olib ketishlaringiz mumkin. Joyimizga kelib Andijon, Namangan bo'ladigan bo'lsa, olishlaringiz ham mumkin. Endi tanish birish bironta Farg'onada tanish bilishlaring bo'ladigan bo'lsa, aytib yorsalar, pulni berib olib ketishingiz ham mumkin. Mana achalar, yana bir sizlarga talablaringizga binoan kelib, opamizdan video qilib ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Albatta, Telegram orqali kuzatish imkoni ham bor. Pastdagi opisaniyadagi Telegram kanalimizga ssilkasini qo'yib qo'yaman. Kirsalar, Telegram orqali yangi kuchaytiriladigan bo'lsa, doimiy ravishda kuzatib boraverasizlar. Sizlar bilan har doim Rustam Qosimov bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, sog' bo'linglar.